Ham padaringga chalpaksan Dandinini oyog'ingga kiyib yur, zax o'tib ketadi. Dandini! मेरी सांसों में तू है समाया, मेरा जीवन तो है तेरा साथ। Manaqacha ke, o'lib qolsang ham manaqacha ke. Kim bu indizki bashara? Ota, men bu bilan Hindistonda ahd paymon qilganman. Bo'lajak keliningiz. O'ldi sharmanda. Ismi nima buni? Kamila Kayf. Kayfda tug'ilganmi bu? Manga qaragandini. Oyoq yalang yurding indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz indamadim. Ismingni o'zgartirding indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur yo'qolsin uyimdan ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi dedi indamadim. Onang meni tark etdi dedi indamadim. Bir chin dil sendur qadrini qayerdan ham bilaydiz? Sheva Navoiynikiku. कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। हाँ तुमसे प्यार है, ये तुमसे प्यार है। Okay, bye. हैं? Kampir. Magnitli burya ta'sir qilyapti bularga. Seryoz. Pyar hai, zindagi, shota hai. Ya rohat kayfavat maishat kim edi buni ismi? Kamila Kayf, ota. Kamil aka nima qilyapsan qizim? Kirlaringizni yuvayapti. Ya o'lsin kir yuvmay. Kampir biror narsa deb bunga. Kamila Kayf, naxi. Paxi. Paxi. Paxa deydimi? Ana sizga ko'pi. O, kofemi? Asta issiq. Ay vay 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 muncha shirin. A, bu uyimizda kofe yo'q edi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasini ichida ko'pidan damladim. Ah, zo'r ekan, original ekan. Qotillar! Tinchlikmi kelin? Bu ko'zada otamni xoki bor edi. Qani? Ye,